Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuv qonunchilikda yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Bu galgi mavzumiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat organlari va tashkilotlariga yuridik xizmat ko'rsatish faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mazmun mohiyat xususida. Xo'sh, ushbu qaror bilan tizimga qanday yangiliklar kiritilyapti? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Yunusobod tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yurisprudenti Yorqin Mamatqulovni taklif etganmiz. Yorqin aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Yorqin aka, sizga savolim quyidagicha: yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyatining tashkil etilishining asosi va uning maqsadlari xususida dastlab ma'lumot berib o'tsangiz. Hop, buni asosi avvalambor shu muhtaram prezidentimizni 2021 yil 3-fevraldagi 2017 va 2021 yillarda imzolangan O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishni 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini tasdiqlash va undan tashqari o'tgan yil, ya'ni 2021 yillarda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yilidagi 61-55 sonli O'zbekiston Respublikasi prezident qaroriga muvofiq respublikani barcha tuman bo'limlarida yoki barcha davlat tashkilotlarida sifatli yuridik xizmatni ta'minlash, ya'ni ularning huquqiy faoliyatini ta'minlash maqsadida ushbu qaror imzolandi. Ya'ni buni asosi deb aytishimiz mumkin. Bevosita bunga to'xtaladigan bo'lsak, bunga asos qilib avvalambor bilamizki, har bitta O'zbekiston Respublikasida davlat organlari va davlat tashkilotlarining tuman va shahar hududiy bo'limlari mavjud. Va tuman hududiy bo'limlarida ham ular o'z faoliyatini bevosita yuritishda qonunchilik bilan tanishgan bo'lishi yoki mana shu qonunchilikka rioya qilishi talab qilinadi. Afsuski, oxirgi yillarda ko'rsatilgan statistika va holatlar shuni ko'rsatadiki, bu hududiy bo'limlarda qabul qilingan normativ hujjatlar, buyruqlar, qarorlar, shartnomalar ko'pi jismoniy va yuridik shaxslarning e'tiroziga, tegishli tashkilotlarning e'tiroziga, noroziligiga sabab bo'ldi. Shu sababdan davlatimiz rahbari ushbu qarorni imzolash orqali hattoki o'rta va quyi bo'g'indagi tashkilotlarda ham sifatli yuridik xizmatni, ularning faoliyatini sifatli tarzda huquqiy ta'minlash asosida bizga dasturul amal belgilab berdi desak xato bo'lmaydi. Qarorni qabul qilinishida, boshqacha aytadigan bo'lsak, test sinovi yoki eksperiment o'borildi. Jumladan 2021 yilda Namangan shahri, Qarshi va Marhamat tumanida jami 23 ta davlat organi va yuridik xizmat ko'rsatilishi kerak bo'lgan tashkilotlarga yuridik bizning markazimiz tomonidan xizmatlar oborildi va bu tajribalar shuni ko'rsatdiki, oldingi yillarga qaraganda e'tiroz bildirilgan, rad qilingan yoki norozilik uyg'otgan hujjatlar soni keskin kamaydi. Va shu munosabat bilan 2021 yil 1 oktyabrdan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi, viloyatlar va Toshkent shahar adliya boshqarmasi huzurida yuridik xizmatlar markazini tashkil etish bo'yicha qaror qabul qilindi. Ushbu qarorga binoan shu boshqarmalar, Toshkent shahar boshqarmasi, viloyatlar va Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi huzurida yuridik xizmatlar ko'rsatish markazi tashkil etildi va xodimlar bilan shuningdek o'zining xizmat faoliyati bilan bevosita ta'minlandi. Mana yuridik xizmat ko'rsatish markazlari faoliyati xususida ma'lumot berib o'tyapsiz. Markazning asosiy funksiya va vazifalari haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz. Markaz asosiy funksiya va vazifalari ushbu qarorda belgilab o'tilgan. Ya'ni asosiy shaxsan o'zim misolimda yoki markaz xodimlari misolida ko'rsatadigan bo'lsak, yuridik xizmat ko'rsatish markazlari xodimlari tomonidan ushbu markaz xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar ro'yxati tuzildi. Bevosita bu ro'yxatga to'xtaladigan bo'lsak, tuman bo'limlarida, tuman miqyosida, tuman va shahar miqyosida 12 ta tashkilotga yuridik xizmat ko'rsatish tashkil etildi. Bu tashkilotlar quyidagilar, ya'ni ushbu qarorda imzolangan va keltirib o'tilgan. Ushbu ilovaga to'xtaladigan bo'lsak, bular bevosita tuman moliya bo'limi, tuman tibbiyot birlashmasi hamda tuman xalq ta'lim bo'limi, madaniyat bo'limi, maktabgacha ta'lim bo'limlari, obodonlashtirish boshqarmasi, o'rmon xo'jaliklari bo'limlari, irrigatsiya bo'limlari, pensiya jamg'armalari bevosita shu tashkilotlarga yuridik xizmat ko'rsatish tashkil etildi. Vazifalarimizga bevosita to'xtalib o'taladigan bo'lsak, bevosita bu bo'limlarda, ya'ni bu davlat tashkilotlarida qabul qilinayotgan va qabul qilingan qaror, buyruq, shartnoma va boshqa normativ hujjatlarni avvalo O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga oid yoki oidmasligi bo'yicha tekshiruv o'tkazish va bu normativ hujjatlarga markaz tomonidan xulosalar berish ko'zda tutilgan. Bu doirada dastlabki qilinadigan ishlar shundan iborat. Lekin keng qamrovda oladigan bo'lsak, asosiy vazifasi markaz xodimlari tomonidan ushbu tashkilotlarda huquqiy yuridik xizmat ko'rsatish faoliyatini sifatli tarzda ta'minlash. Bu tashkilotlarning
huquqiy faoliyatiga bevosita samarali bo'lishiga yordam berish hamda bu tashkilotlardagi qonuniy, mulkiy va boshqa huquqiy manfaatlarini markaz tomonidan himoya qilinishi. Ushbu qaror asosida esa markaz xodimlarining asosiy vazifasi bu qaror asosida qabul qilingan yuridik xizmat ko'rsatish markazlari to'g'risida nizom bilan bevosita tasdiqlandi. Ushbu nizomga to'xtaladigan bo'lsak, boya aytib o'tganimizdek, asosiy tegishli tashkilotlarga yuridik xizmat ko'rsatish sifatini ta'minlash bilan birgalikda ushbu tashkilotlarda qabul qilinayotgan qaror va buyruqlarni, shartnomalarni, umuman boshqa normativ hujjatlarda bevosita tashkilotlar rahbariyati bilan yoki xodimlarini huquqiy savodxonligini oshirish ham bizning eng ustuvor vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Jumladan o'zimizni shaxsan bugungi kunda markazimiz faoliyatiga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahar adliya boshqarmasi misolida deyarli 20 mingga yaqin normativ hujjatlar ko'rildi, ularga ijobiy xulosalar berildi, ayrimlar rad etildi va ba'zi birlarga hattoki salbiy xulosalar berishga to'g'ri keldi. Bu demak, respublikamiz qonunchiligiga binoan ushbu normativ hujjatlarga tegishli xulosalar berdi. Va markazimiz xususida so'z yuritadigan bo'lsam, Yunusobod tuman yuridik xizmatlar ko'rsatish markazi bugungi kungacha deyarli qariyb 1,5 mingga yaqin tashkilotlar tomonidan imzolangan, chiqarilgan normativ huquqiy hujjatlarga tegishli xulosalar berildi. Va xulosalar berishda bizda vazifa qo'yiladi. Agar qonunchilikka oid bo'lsa, bu hujjatlarga ijobiy xulosa berish. Unga ma'lum bir o'zgartirish kiritilgan bo'lsa yoki ba'zi bir kamchiliklar kuzatiladigan bo'lsa, uni rad etish, ya'ni bunda rad etganda bevosita bu hujjatni qaytib imzolash vakolati olib qo'yilmaydi markaz xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar tomonidan, balki ular o'sha o'zgartirishni kiritgan asosida bevosita bizga to'g'rilagan holatda yana qaytadan jo'natadi. Va bu bevosita biz ularga xabar beramizki, ya'ni o'sha rad etish sababini yozamiz. Mana shu kamchiliklar kuzatilgan yoki mana shu holatlar kuzatilgan sababli rad etilsin deb. Bunda esa tashkilot tegishli xatolarni to'g'rilab bizga qaytadan jo'natadi va biz unga qaytadan agar qonunchilikka mos bo'lsa ijobiy xulosa bera olamiz. Va uchinchi vazifamiz bevosita tashkilotlar tomonidan imzolanadigan hujjatlar qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ygan bo'lsa yoki o'ta qattiq choralar bilan, ya'ni boshqacha aytadigan bo'lsak, bu hujjat umuman qonuniy kuchga ega bo'lmagan, huquqiy oqibat keltirib chiqarmaydigan hujjatlar imzolagan bo'lsa, ya'ni boshqacha aytganimizda eski qonunchilik asosida qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlarni salbiy xulosa beramiz va tashkilotlar tomonidan bu hujjat qayta ko'rilmaydi. Endi bevosita faoliyatimizga to'xtaladigan bo'lsak, vazifamizda bevosita hozirgi kunda elektron tizim orqali foydalanyapti, ya'ni e-huquqshunos tizimi bo'yicha. Qaror bilan e-huquqshunos tizimining imkoniyat va afzalliklari ham belgilab berilyapti. Bular nimalardan iborat bo'ladi? Qanday qulayliklari bor? Eng katta qulaylik markaz tomonidan yoki Toshkent shahar adliya boshqarmasi tomonidan ko'rilgan hujjatlar soni bo'yicha. Biz xulosa bergan yoki biz bilan markaz faoliyat ko'rsatuvchi tashkilotlar tomonidan chiqarilgan hujjatlar bevosita ko'rinib turadi. Ya'ni biz bu tizim orqali hujjat almashamiz. Bu orqali markazlar sizga bevosita bu tizim haqida tushuntiradigan bo'lsa, imkoniyatlari bilamizki, shu kungacha tashkilotlar tomonidan qog'oz variantda, ya'ni an'anaviy tarzda buyruqlar chiqarilardi. Bu hali ham saqlab qolingan, lekin bevosita oldingi bu tashkilotlarda mavjud bo'lgan yuridik xizmat ko'rsatish shtablari yoki shtatlari bilan birgalikda faqatgina yurist tomonidan, huquqshunos tomonidan viza qo'yib berilgan, chiqarilgan buyruqqa. Keyinchalik bu hujjatni boshqa tegishli davlat huquqni muhofaza qiluvchi, himoya qiluvchi organlar tomonidan topilishi, tekshirilishiga juda katta qiyinchiliklar tug'dirgan. Ya'ni juda katta, boshqacha aytganimizda, sarsongarchiliklarni keltirib chiqargan. Lekin bugungi kunda bu elektron tizimga o'tganimizdan so'ng tashkilotlarga ham qulay bo'ldi. Buyruqlarini yoki boshqa qabul qiluvchi normativ huquqiy hujjatlarni bevosita markazga jo'nata oladi bu tizim orqali. Markaz xodimlari esa bevosita belgilangan kun ichida ko'rib chiqib, bunga tegishli xulosalar beradi yoki tegishli tarzda o'z fikrini bildiradi. Markazlarning yuridik xizmat ko'rsatiladigan tashkilotlar bilan o'zaro munosabatlari haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz, u qanday bo'ladi? Tizim orqali munosabatlar ham tartibga solinib boshladi. Ya'ni elektron tizimga o'tilgandan so'ng markaz faoliyatidagi xizmat ko'rsatuvchi xodimlar, markaz faoliyat ko'rsatish kerak bo'lgan tashkilot xodimlari o'rtasidagi masofa boshqacha aytganda umuman yaqinlashdi. Ya'ni ovoragarchiliklar, bir-birini hujjatlarni o'rganish uchun markazga borish yoki tashkilotlar tomonidan markazga kelib ketish talab qilinmaydi. Bu tizimni eng katta qulayliklaridan biri shunda. Va ikkinchi navbatda, oldin aytib o'tilganidek, bu qarorni qabul qilishga eng katta sabab, afsuski, quyi va o'rta bo'g'indagi tashkilotlar, boshqacha aytganda markaz tomonidan xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar tomonidan juda ko'p hujjatlar, normativ huquqiy hujjatlar huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ko'rsatilgan raqamlarga ko'ra bekor qilingan. Afsuski, unda qonun buzilish holatlariga yo'l qo'yilgan. Bevosita endi bugungi kunda esa biz markazga murojaat qilgan tashkilot tomonidan ularning hujjatlarini o'rganamiz.
qonun buzilish holatlarini bartaraf etishda bevosita o'zimiz yordam beramiz va bunda huquqiy faoliyatini samarali bo'lishda o'z xizmatimizni ko'rsatamiz. Mana markaz faoliyati xususida to'xtalib o'tyapsiz. Yuridik xizmat ko'rsatish markazlarining huquqlari, majburiyatlari va javobgarliklari ham bormi? Bu nimalardan iborat? Boyagi qaror asosida qabul qilingan yuridik xizmatlar ko'rsatish markazlari to'g'risida nizomga muvofiq bevosita nizomda markazlarning maqomi, huquqlari, majburiyatlari va albatta javobgarliklar keltirib o'tilgan. Hujjat bo'yicha agar to'xtaladigan bo'lsak, bevosita boya aytib o'tganimdek, tashkilotlar tomonidan talab qilinadi, ya'ni bizdan ularni qabul qilinayotgan normativ huquqiy hujjatlari yoki faoliyatiga huquqiy tomondan maslahatlar so'rash kuzatiladi. Va bunda bizda eng katta ham majburiyatimiz, ham o'zimizni vazifamiz ularga tegishlicha o'zlarining holati bo'yicha huquqiy maslahatlar berish. Ularni qabul qilinayotgan hujjatlarini, qarorlarini yoki umuman tashkilot faoliyatini huquqiy ta'minlashda sifatli bo'lishi bizning eng galdagi ham maqsadimiz, ham vazifamiz va bevosita majburiyatimiz hisoblanadi. To'g'ridan to'g'ri javobgarlik masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, e-huquqshunos tizimida shunday tizim o'rnatilgan. Shu tizim doirasida faoliyat yuritganimiz uchun sizga tushuntirib o'tib ketaman. Tegishli tashkilotlar tomonidan jo'natilayotgan hujjatga nisbatan yurist xulosasi, ya'ni markaz tomonidan xulosa zarur bo'lsa, bevosita tashkilotlarda hujjatlarga javob berish bizda 3 kun ichida javob berish majburiy hisoblanadi. Ya'ni 3 kundan ortiq muddatda agar biz javob bera olmasak yoki xulosa bera olmasak bu hujjatga bevosita tashkilot bizni ustimizdan shikoyat bildirishi mumkin. Ya'ni huquqiy xizmat ko'rsatishimizni baholash bo'yicha. Ikkinchi galdagi maqsad vazifalarimizdan biri, ya'ni majburiyatlarimizdan biri tashkilot tomonidan, ya'ni markaz xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar tomonidan sud da'volari ko'rilmoqda yoki boshqa bir tashkilot bilan sud da'volari kelib chiqdi. Mana shu da'volarda yoki sudlarda bevosita tashkilot tomonidan vakil sifatida qatnashish bizning ham huquqimiz, ham majburiyatimiz hisoblanadi. Markaz doirasida esa bevosita maqomi ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni markazda faoliyatiga boshqa tashkilot tomonidan bevosita yoki bilvosita aralashishi qat'iyan taqiqlanadi. Ya'ni qoida buzilishlariga yo'l qo'yilmaydi. Javobgarliklar nimalardan iborat? Javobgarlik masalasi to'xtaladigan bo'lsam, bevosita bizda xulosa bergan hujjatlarimiz doirasida boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bevosita tekshiruv o'tkazadi. Va bunda agar bizni xulosamiz bilan ketki biz qonuniy to'g'ri deb xulosa bergan bo'lsak, ular huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ham tashkilot xodim va bevosita unga biz xulosa berganimiz uchun, ijobiy xulosa berganimiz uchun yoki qonun buzilishiga yo'l qo'yilmagan bo'lsa-da, qonun buzilish holatiga yo'l qo'yilgan deb uni rad qilganimiz uchun bevosita huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan javobgarlikka tortilamiz. Ya'ni bunda ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksga binoan bevosita bizni javobgarlikka tortishi mumkin. Boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar. Sizlarda nazorat qiluvchi organlar ham bormi? Sizlarda o'sha narsani vaqtida bajarmasa qaysi tashkilot tomonidan javobgarlikka tortilishi yoki nazorat qilinishi mumkin? Avvalo markaz faoliyati viloyatlar, Toshkent shahar va Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzurida tashkil etilgan. Tashkilotga agar bizni xizmatimiz boshqacha aytayotgan bo'lsa, qonun buzilish holatlariga yo'l qo'yayotgan bo'lsak, bevosita ularga shikoyat qilgan holda yoki boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlari, ya'ni prokuratura, tuman adliya bo'limlariga bevosita shikoyat qilgan bizni ustimizdan shikoyat bildirishlari mumkin. O'z e'tirozlarini ularga yozma tarzda ma'lum qilishlari mumkin va ular tomonidan bevosita bizga choralar ko'riladi. Sizlarga fuqarolar murojaat qilishi mumkinmi? Markazimiz faoliyatida faqatgina o'sha tashkilotlarga yuridik xizmat ko'rsatish belgilab o'tilgan, lekin bu tashkilotlar doirasida boshqa yuridik shaxslarga xizmat ko'rsatishimiz belgilab o'tilgan qarorda, ya'ni qarorda imzolanganki, bevosita manfaatlar to'qnashuvi, boshqacha aytganda korrupsiya holatlariga yoki xizmat faoliyatiga ta'sir qilmaydigan holda kelajakda shu narsa rejalashtirilyapti. Xudo xolasa bu narsa tashkil qilinadi, ya'ni yuridik xizmat markazlariga yuridik shaxslarga pulli yuridik xizmatlar ko'rsatish. Ya'ni bu boshqa yuridik shaxslarga biz o'z maslahatlarimizni beramiz. Bu hali loyiha sifatida ko'rib chiqilmoqda. Xudo xolasa bu yo'lga qo'yiladi va biz boshqa yuridik shaxslarga ham xizmat ko'rsatish ta'minlaymiz. Fuqarolarga, jismoniy shaxslarga esa yo'q. Yuridik xizmat ko'rsatayotgan tashkilotlar soni, ya'ni 12 ta tashkilot sanab o'tdim yuqorida, ular ham kelajakda ko'paytirilishi rejalashtirilgan. Ya'ni bosqichma-bosqich tuman miqyosida bo'ladimi, shahar miqyosida bo'ladimi, umuman quyi va o'rta bo'g'indagi tashkilotlarga yuridik xizmat ko'rsatish bevosita belgilab o'tilgan. Yuridik xizmat ko'rsatish markazlari tashkil qilingani ko'p bo'lgan yo'qda. Sizdan so'ramoqchi bo'layotgan Yunusobod o'sha yuridik xizmat ko'rsatish markazi shu vaqt ichida qanday ishlar amalga oshirdi? Markazimiz tomonidan xizmat ko'rsatiluvchi tashkilotlarga qariyb 1,5 mingga yaqin hujjatlar ko'rib chiqildi. Ularga tegishli xulosalar berildi.
rad qilindi, ba'zi birlar ya'ni o'zgartirish kiritildi. Mana shu 2021-yil 1-oktyabrdan boshlab faoliyatimizga nazar tashlaydigan bo'lsak, qarib shu vaqt davomida umuman boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar yoki boshqarmamiz tomonidan yoki bizni nazorat qiluvchi boshqa davlat organlari tomonidan jiddiy bir qonun buzilishi holatlariga yo'l qo'yilmadi. Ya'ni tashkilot xizmat ko'rsatuvchi davlat tashkilotlariga, ya'ni markaz xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlarga. Shu o'rinda biz xodimlar bilan bevosita har doim aloqada bo'lishga harakat qilamiz. Kerak bo'lsa joylarga chiqib o'rganyapmiz holatlarda. Markaz xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlarda bevosita ularning hujjatini ko'rib chiqdik va hujjatlarida kamchiliklar kuzatilgani bor, qonun buzilish holatlariga yo'l qo'yilgani bor va bu borada biz tegishli tashkilot xodimlari rahbariyati bilan bevosita ishlab ularga samarali yordam berdik va huquqiy xizmat sifatli, ya'ni yuridik xizmat sifatli ta'minlash maqsadida ba'zi bir tashkilotlarda bilamiz, tegishli tuzilmalar bor. Ya'ni o'sha xalq ta'lim bo'limlarida maktablar, maktabgacha ta'lim bo'limlarida esa bog'chalar, tibbiyot birlashmalariga qarashli esa kasalxonalar, poliklinikalar bevosita mana shu tashkilotlar chiqib, har haftada ularga seminar, master-klass ko'rinishida yoki bevosita o'sha targ'ibot ko'rinishida ba'zi bir hujjatlarni, ularning huquqiy savodxon hujjatlarni tushuntirish berib o'tyapmiz hamda ularning huquqiy savodxonligini oshirish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berib o'tyapmiz. Jumladan, bugungi kungacha markazga agar bevosita borib tanishish mumkin tashkilotlar tomonidan, tegishli tuzilmalar xodimlariga ularning hujjatlari, ya'ni ishlab chiqaruvchi hujjatlari bo'ladi, buyruqlari bo'ladi, qarorlari bo'ladi, ular bilan bevosita birgalikda ishlayapmiz. Ularga o'z tegishli xulosalarimizni beramiz. Rahmat, Yorqin aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr, mulohazalaringiz uchun. Albatta, ushbu qarorning qabul qilinishi nafaqat mamlakatimizning rivojlanishi, shu bilan birgalikda yuridik tashkilotlar faoliyatining yaxshilanishi uchun xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Aziz teletomoshabinlar, bir shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.